Dasturimiz davom etadi. Ikkinchi jahon urushida qozonilgan g'alabaga o'zbek xalqi ham munosib hissa qo'shdi. 100 minglab vatandoshlarimizning matonati, qahramonligi bugungi tinch kunlarga poydevor bo'ldi. So'lim vodiyda tug'ilib voyaga yetgan Abdulaziz Yo'ldoshev ham 18 yoshida jangohlar sari otlandi. Uning jasorati bugun barchamizga ibratdir. Abdulaziz Yo'ldoshev 1921-yilning 15-sentyabrida Andijon viloyatining Xonobod qishlog'ida tug'iladi. 1939-yil aprel oyida armiyaga chaqiriladi. Keyinchalik Xarkov harbiy piyoda maktabida ta'lim oladi. Tashkil etilgan Shon-sharaf muzeyining birinchi bo'limida 1943-yil 26-avgustdan 23-dekabrgacha davom etgan Ukrainaning Dnepr daryosini kechib o'tishdagi harbiy harakatlar akslantirilgan. Xususan Toshkent viloyatida tuzilgan 69-chi o'qchi diviziyasi jangovor jasoratlar ko'rsatgan. Dnepr daryosini muvaffaqiyatli kechib o'tishdagi jasoratlari tufayli 100dan ortiq o'zbekistonlik jangchi va komandirlar urush qahramoni unvoni bilan taqdirlangan. Ular qatorida Abdulaziz Yo'ldoshevning nomi ham alohida keltirib o'tilgan. Ishbilarmonlik bilan hammaning hurmatiga erishgan, aqlu zakovati bilan rota komandirining siyosiy ishlar bo'yicha o'rinbosari bo'lgan andijonlik katta leytenant Abdulaziz Yo'ldoshev 1942-yil iyun oyidan boshlab 2-chi jahon urushida qatnashadi. Bryansk, Markaziy va 1-chi Ukraina frontlarida jang qiladi. 1943-yil Desna va Dnepr daryolarini kechib o'tishda andijonlik leytenant Abdulaziz Yo'ldoshev o'zini mart va jasur komandir sifatida ko'rsata oladi. Urushda bo'lgan 18 kunlik qattiq janglar davrida azamat jangchilari dushmanga katta talofat yetkazdilar. Tengsiz olishuvda Yo'ldoshev chap oyog'idan jarohatlandi. Biroq u tezda davolanib yana polkiga qaytadi va o'z rotasiga komandirlik qila boshlaydi. 1943-yil dekabrdan 1944-yil yanvarigacha Jetomir Berdichev operatsiyasida ishtirok etadi. Nemis qo'mondonligi tomonidan qo'shimcha kuchlar tashlangan Jetomir ostonasida katta leytenant Abdulaziz Yo'ldoshev og'ir yaralanadi. 1944-yil mart oyida esa armiya safidan zaxiraga chiqariladi. 1943-yil 11-sentyabr sanasida Desna daryosini jang bilan kechib o'tishdi hamda ikkita nemis jangchilarini granata yordamida yo'q qilishda leytenant Yo'ldoshev bevosita ishtirok etadi. Hamda mazkur jangda merganlar ortidan yashirincha sudralib borgan holda undan ortiq nemis jangchilarini asirga olishga muvaffaq bo'ladi. 1943-yil 29-sentyabr sanasida leytenant Yo'ldoshev dushmanning rotasini ajratib olish uchun kechgan ikkita qarshi hujumni qaytarishda hamda o'nlab nemis jangchilarini yakson qilishda ishtirok etadi. Abdulaziz Yo'ldoshev urushdan so'ng Andijon paxta zavodi direktorining o'rinbosari bo'lib ishlaydi. 1968-yil 15-sentyabrda vafot etadi.